Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek bugun do'stlar kutgan videolaring Boy va Bomj. Do'stlar, bugun Boy va Bomj o'ynaymiz. Ana yerda Boy aka bor, ana ko'ryapsizlar, ana. Ey bo'lmish, nima qilyapsan? Ay, yuribman shu yerda. Ya, bitta skelet otyapti mani. Aa! Ey do'stlar, nimalar ekan? Boyotan narsalarmi? Oh do'stlar, oh sal qoldi, sal qoldi. Mana buni tashlab yuboramiz. Do'stlar. Ya man tashlab yubormoqchiman, братишка. Ay, yordam ber. Ah, Uy, palaga sal qoldi. Do'stlar, mana bu yoqqa tashlab yuboramiz, biz kerak emas. Yaxshi. Hozir. Bitta olayman. Bitta olayman. Basseynda cho'milsam bo'ladi? Yo'q. Uh, sal qoldi, sal qoldi. Cho'milma. Ah, hop. Ovqat bering, хотя бы. Yaxshi. Ovqatni mana. Yaxshi. Yaxshi debdi. Yur orqamdan. Oyog'ing tozalanish qilib, ay, harakat, ana unaqa yashil qaytadan kirdi. Sen kirgizdingmi? Man bu yerda nima qilardim? Buni kirgizib. Ketdim, man qilichimni olib kelaymi? Hey, olib kel, bor. O'ldirding, battar ko'payib ketadi bu. Mayli, Kim ketdim. kirgizdi? Manimcha spavn bo'lgan. Aa, ko'payib ketdi. Na. Bu yoqqa tegma. O't. Voy, balakat hammasi senga yopishib qara. Ana, o'ldirdim. Bo'ldi, rahmat. Senga. Ish haqqing. Yaxshi. Sandiq, 3-sandiqni och. Ochdim. Ol. Bo'ldi. Bo'pti. Yetadimi? Ha, yetadi. Kechga endi ol. Shunga endi mazza qilib yeyman. Endi shunga mazza qilib yegan. Qarang, menda boyda nima bor? Nima? Ana, железо. Ha? Ana, blok. Oo, zo'r-ku. Oh, qani o'qiychi? Kambag'alni uyi. Ha, yaxshi. Basseynda cho'milgim kelyapti. Ayrim. Oh, krovatda yeganda mazzam. Ye, bosh kiyim. Bor, basseynimni cho'mil. Nega? Shunchaki. Ana shu yerda kutib yur, cho'milamiz basseynimga. Oyoq kiyimlarimni yechib qo'ydi. Men yoqqa qo'ydi narsalarim kerak emas. Mazza. Ke, Hozir oyoq kiyimni yechib qo'ydi. oyoq kiyim. Mayli. Bo'ldi, tez. Oyog'ing artib kirsa bo'ldi. Buy, tushamiz. O'zi lestница yo'q-ku bu yerda. Ha? Lestница qilmabsiz-ku bu yerda. Man qilishim kerakmi? Senda taxta yo'qmi? Taxta menda yo'q uyimda. Mana bu taxta. Ay, yo'q, emas. Menda o'sha bola ham yo'q. Ey, uzr. Qani sizni ko'raychi. Ana mana yerda daraxtlar bor ekan, daraxtlar. Ha, daraxtlar ekan. Daraxtlar bor edi. Yasab bering. Yo'q, shart emas. O'zim yasaman. Xohlasang yasa. Yo'qda yashash bor. Mazza sakraymizda xohlasa, ha? Verstak yasa, xohlasang. Ey, men verstak yasam, yasamasam verstak. Mana verstak orqangda turibdi. Ha, hop. Qani? Ana, men o'zi 6 ta narvon bor menda. Menda 9 ta. Menda 6 ta. Ashtur o'tib ketdi. Oh, ke. O'lib qolay dedim. Ah, oyog'im daxl qatdi. Ah, oyog'im. Hozir skelet otsa o'laman do'stlar. Ovqat menga kerak. Ovqatim ketdim, uyimda bordi ovqat. Kel, sakra. Hozir. Kel, birga sakraymiz. Hozir mana buni olay. Ana ovqatdan paydo bo'lganini bildim. Tamparam, tamparam. Oh, o'laman hozir boyata. Narsa bering. Narsa bering boyata. Narsa. Oz boryapman oldinga, to'xta. Narsa kerak men uchun. Men hozir men o'laman. Sandig'ingga och. Ha, sandig'im ochdim. Oldingmi? Yana ol. Sandig'ingga yana qo'yganman. Hozir. Tapay. Nima deysiz? To'xtab tur. Nima deysiz tezchi? Tapay. Tapay. Aparat. Do'stlar, ana. Bo'pti, men ketdim. Bo'pti, men ketdim. Бомж. Mana. Do'stlarni boy o'tayim ketdi uyga. Dam olishga. Uxlaymisan. Uxlaymisan. Do'stlarni boy uxlashga ketdi. Endi do'stlar, biz basseynda maza qilib cho'milamiz. Qani? Ye, basseynni cho'milayotganda ovoz eshitilyapti, shuni cho'milayapti. Man Ye, turqing qursin, nima basseynni cho'milayapsan? Singach. Nima qilay? Yo'q, ket, to'xta, mana chiqay, birga cho'milamiz. Yo'q. Nega? Shunga. Chiqib yonaveraman, aytib qo'yay. Yo'q. Sakra. Yo'q. O'yin qilyapsanmi? O'yin qilyapman. O'yin qilma. O'yin qilyapman. Rozi. Verstagim olib kel, tez olib kel. Mana hozir otib yuboraman. Ot. Otayim? Mana. Qani? Ot. Mana otdim. Ay. Boyotani kallasiga tushdi o'zi. Boyotdan nima edi? Men xo'jayinman bu yerda. O'yinsanmi? O'yin qilma. Qilaman o'yin. So'ramayman kerak. Qoch, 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 qoch. Bu yerdan qoch, qoch, bu yerdan. Bu yerda kelyapti orqamda. Voy, orqamdan kelyapti. Voy, orqamdan kelyapti sразу. Qoch, Sigirbek. Keyin mazam o'ynaysan. Do'stlar, ana bu yerdan hozir uramiz. Man san uraman hozir. Men uraman. Kerak. Ovqat yeb olaydi. Voy, do'stlar, Boyoton uyida. Boyoton narsalarni uxlaymiz. Narsalarni uxlab. Ne oldu? Do'stlar, hozir Bolamga tegma. to'xtanglar. Chiqib ketdik hozir. Do'stlar. Olib kel narsalarni. Yo'q, olib kelmayman. Qanaqa? Do'stlar, men Uyingni yomon qilaman, aytib qo'yay. Yo'q, hozir beraman, hozir beraman. Olib kel. Narsalarni tez olib kel, hammasini. Mana, Ot. otayim. Nima qilyapsan sen? Sen bora nima qilyapsan? Qo'y. Sandig'ingga tez qo'y narsalarni. Yo'q, qo'ymayman. Uka, o'sha uying shunaqa yomon qilaman. Nima? Bo'ldi. Bo'ldi, uying shunaqa yomon qilaman. Qoch. Uyingga qochasan sen? Bo'ldi, o'yin qilma, bo'ldi. Keyin uxlaysan. Do'stlar, bo'pti, mana hozir beraman. Uch bolam o'g'irlama, o'g'irlasang ko'p bola Bo'pti. bo'lasan. Bor uyingga, bo'pti. Voy, krovatimda nima qilaman endi men? Ber, krovatimni beraman. Bo'pti, xayr do'stlar hammaga. Mana krovatimni beryapman. Hozir do'stlar, qani krovatim? Mana. Ana endi uxlayman. Do'stlar, mana. Do'stlar, uxladik. Krovatim qani bittasi? Monster bor deb uyimda turibdi. Krovatim bittasi qani? Bilmadim. O monster bor debdi. Ya, palaka, rostdan monster bor ekan. Do'stlar, boy tugilmi o'tgan? Do'stlar, uxlaymiz. Do'stlar. Mana turdik. Bo'ldi, urush qilmaymiz. Ha, Narsalarim olib kel, ovqatlarimni. Qayerdan bilmayman. Voy, zombi basharasi qurib. Bu yoqqa zombidan qutqar. Ma qilich. Bilasizmi? Zombi. Voy. O'ldirdim. Rahmat. Ke cho'milamiz. Yaxki, Ha. Day. Chiq. Men ham chiqaman. Voy, achigan kartoshka tushib qolibdi. Ay! Ana boyotan do'stlar yengdik. Voy, o'zim ur deganda urasan dedim men. Do'stlar boyotan yengdik. Almazni mechi ham. Ur deganda urasan, narsalarni qaytar. Do'stlar, hozir to'xtanglar, hozir 1 minut. Bu do'stlar ana endi do'stlar men aytib o'luvdim man. Eslasam. Izmurudlarmi? Do'stlar, işte o'luvdim eslasam. Oh, ikkita olmos do'stlar. Ikkita olmos. E, bu yoqqa olmos beraymi senga? Stek. Olmos beraymi senga? Olmos yo'q. Qilich bermaymi? Shartmas. Bir ikkita ish bor-da o'zim. Yo'q. Birov narsa saqlab o'g'irlab yurur. Miyalaring achib qolmaydimi? O'zlaring nuri ketib qolmaydimi? Yo'q. 2 soatdan oshib ketdi-yu.